Dajjol uni fitnaga solib, yonidagi kishilarga aytadiki, agar men buni hozir o'ldirib, qaytadan tiriltirib bersam, meni sizlarning Robbingiz ekanligimga shubha qilasizlarmi deydi. Atrofidagi kofirlar yo'q. Agar sen buni o'ldirib tiriltiradigan bo'lsang, seni Robligingga shubha qilmaymiz deydi. Shunda yigitni ushlab turadi, yerga yotqizib urdiradi. Ya'ni kaltaklashadida, meni Robbim deysan deganda yigit rad javobini beradi. Shunda Dajjol buyuradi. Yigitni yerga o'tqizib, boshidan arra solib, ikkiga bo'lib tashlashadi. Ikkiga bo'lingan jasadini ikki chekkaga qo'yib, o'rtasidan Dajjol shunda yurib o'tadi. Yurib o'tadida butun musulmonlar ham bu narsani, kofirlar ham kuzatib turadi. Dajjol bu ikki qismning o'rtasidan o'tib bo'lganidan keyin tur o'rningdan deb buyuradi. Shunda bir ajib bir holat yuz beradiki, ana bu ikkiga bo'lingan qismlar harakatlanib, bir ikkinchisiga yopishib, yigit tirik holatda tika turadi. Shunda yigitga qarab turib, meni Robbim deb ayt deydi. Yigit aytadiki, seni Dajjol ekanligingga yanada iymonim ziyoda bo'ldi. Ey insonlar, bu bizlarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar bergan Dajjoldir. Endi u mendan keyin hech kim o'ldirishga va tiriltirishga qodir bo'lmaydi deydi.